Shu turishi, shundoq turishi, ikki qavatli darvozamiz 8,5 million so'm. Nima deyapti, qaranglar, bunaqangi narxda umuman darvoza yo'q. Bunisi 6,5 million so'm, qaranglar, 6,5 million so'm. Bu tomonni ko'rsating, 7 millionligi bor, 8 millionligi bor. Turishi oddiy qo'zichoqni puliga ham darvoza oladigan paytlar kelibdi. 4 million so'm, 4,5 million so'm. Bitta qo'zichoq puliga darvoza oladigan bo'lsangiz, vodiyni ichiga доставка si, o'lchasi, hamma yo'q mutlaqo tekin ekan. Toshkent viloyatlariga ham shunaqa narx ekan, uzoq joylarga faqat oz moz narx qo'shilib qolar ekan, xolos. Assalomu alaykum, Mamujos kanali ashaddiy obunachilari! Biz hozir Namangan shahar, Shamshivoyev 3 7, Jamoliddin aka joylarga yetganmiz. Narxlar yanvar oyida chegirma bo'lib ketibdi. Xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlarga yana oz moz o'tib beriladi. Sizlar ungacha bittadan laykni bosib tursanglar, narxlar bilan to'liq ma'lumotlar beramiz. Biz Jamoliddin akamizga обзор qilib beramiz birgalikda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, charchamayapsizmi, aka? Aka, deymiz, aka. 2026 yil ham, xudo xohlasa, kirib kelib oldik endi. Yanvar oyida obunachilarimizga chegirma bo'libdi, xudo xohlasa, aka. Qilib beramiz. Siz Yana obunachingiz obunachilar bo'lsa, bitta narxlar yoritib beramiz, qilib beramiz. aka. Assalomu alaykum. Avvalo, akalar, gazini bosam. Bitta sharti bor, sizga mana bundan qo'yib berish. Bittadan layk bossa bo'ldi. Hech nima ketmaydi, qo'llari dard ko'rmasin. Qilib beramiz mana. Bitta narsani aytib ketaylik, layk bossa pul ketadi o'ylaydida. Bu layk bosilsa, shu videomiz ko'proq insonlar tarqaydi. Shu umuman bizga ham pul kelmaydi, sizlardan ham pul ketmaydi. Ko'proq odamlarga tarqasin, usta akalarimizni mehnatini yoritib beryapmiz, xolos. Unda boshlayveramiz. Bismillah. Boshladik mana 4, 4,5 dedingiz, qo'zichoq puli dedingiz. Bu qo'zichoq, bu qo'zida bo'lmasa, mana 4,5. Qilib beramiz, aka. 4, 4,5 ga Toshkent viloyatiga, vodiyni ichiga mutlaqo tekin. Vodiy o'zimizniki. Qolgan viloyatlarga kelishib olsa, 1-2 so'm qo'shilib qoladi, ko'p emas. Xo'p, mana bu chechen fasonimiz, akalar, 3,5 ga 3,5, 1 400 000 dan o'rnatib beraman, aka. Siz obunachingiz bo'lsa, 1 300 000 dan vodiyni ichiga. Zo'r, judayam zo'r. Xo'p, mana buni mana misol shundoq katta darvozani aytdingiz, man qaytish yo'q, beramiz o'sha narxga, akalar. Oxirigacha ochiladi. Shopir akalarga, Isuzu, ZIL, fermer tog'alarga, mana mol boqadi odamlar misolda, endi qo'pol qilib aytganda, xashak fashak kiraveradi, silos bemalol katta mashina kiradi. Judayam zo'r. Bunga ham masalan aytaylik, 3,40 ga 3,60, bu 3,5 ga 3,30 размер i, bilib qo'ysin. Xo'p, mana bu mana bulimiz 3,20 ga 3,5, azizlar. Buni 1 100 000 dan sizni obunachingizga beraman. 1 100 000. 1 100 000 dan. Ha, odiyni ichiga o'rnatib beraman. Aytgan kvadratini qilib 3,20 beraveramiz. Fason. Bu 1,5 million bo'lgan yozda, aka. Qishki aksiya deyapsiz-ku. Lavzlar. Mana ikki qavatli darvozani, aka, qarang. 8,5 millionga o'rnatib beraman. Nima deyapti? 8,5 million so'm mana. O'rnatib beramiz. Ikki qavat, atrof швеллер. Xo'p, mana buni qarang. 7,5 million so'mga qilib beramiz. Okalar? E'tibor berasizlar. Nihoyatda Judayam chiroyli. chiroyli. Xitoy нержавейка foydalangan, tagida швеллер, akalar. Xo'p, турецкий fasonimiz mana. Izmir fason deydi. Xo'p, 370 ga 375, azizlar. 1 200 000 dan o'rnatib beramiz. 1 200 000 dan. Ha, alo deysa, vodiyni ichiga o'rnatib beraveramiz. Judayam. Buni qarang. Buni ukajonim, 900 000 so'mdan o'rnatib beraman. 1,8, ikki qavatli. 900 000 so'm. 900 dan ikki qavatlilik ko'rmagan. Pul bo'shashga buyuraveraman. Mana materialni ham ko'rsating. Yolg'onchi bo'lmaydi, съёмка bo'lgan, azizlar. Orqasini ko'rsating, mana materiali. Mana orqasi ham juda chiroyli. But-butun, ulog'i yo'q mana. Shu material ko'rsating, yaqin ko'rsating, ko'rishadi. Ko'rdingiz qalinligini. Qalinligi, 1,8 foydalanganmiz, 3,55 ga mana размер ini ham ko'rsating, iltimos. 3,25 ga 3,54. Xo'p, mana mana 6,5 million dedingiz. Qaytish yo'q, o'rnatib beramiz. Yaqinroq olib keling. Ikkitadan qo'yilgan. Qo'sh ustum deydi-yu, mana ustalar tilida. Ustumi ham ikkitadan bo'lgan. Ikkitalik. Tagi швеллер, aka. iPhone fasonimiz klassik fasonga uyg'unlagan. Gibrid fason. Xo'p, mana bu taraf fasonimiz 1 million 100 dan, azizlar. 4 ga 3,10. Bu garaji. Bu yoqda o'g'li ham bor, tashqaridan ko'rsating, aka. 1,18 ga 3,10. 1,20 ga deylik, 3,10. Alohida ikkitasi yonma yon deylik, 1 million 100 dan o'rnatib beraman. Samarqand fasonimiz mana 3,5 ga 3,30, 28. Buni ham 1 million 100 dan o'rnatib beraman, akalar. 1 100 000 dan. Mana полторашка so'raganlarga mana misol 1,20 ga 2,5. Bunaqa ham qilib qo'y deyishdi, qilib qo'ydik mana. Заказ qilinsa necha kunda kutadi, aka? Aka, mana ular Заказ qilsa. Misol deylik, toshkentliklarimiz 3 kunda ham qilib bera olamiz. 3 Qo'limizdan kunda? keladi. Ha, 3 kundan bir haftagacha. 3 kunda borib o'rnaydi vodiyni ichiga lavz. Agar tushib qolsa Vodiyni ichiga olma. Samarqand, Buxoro yana ertaga bir kunlik yo'lga ag'la. Bir soat Uzoq joylarga oz moz qo'shiladi, ko'p emas. Ha, ozgina. Ag'laga Buxoro, Yo'lni Navoiy, hisobiga. Xatarchiga olyapmiz, Samarqand to'xtamay olyapmiz. Sirdaryolarga. 1-2 so'm qo'shilib qoladi, ko'p emas. Keyin nechi foizni, masalan, oldindan zakalat qilish kerak? Nechi pul bersa ham, hamma yoq borku material. Zakalat bo'lsa bo'ldi. Zakolat, ishonchga endi 1-2 so'm bersa bo'ldi unaqa. Bo'ldi, judayam zo'r. 80%, 90% berasan, yo'q odamlardagi. Zo'r. Material hamma yoq bor. O'sha material borligini o'zi isboti bilan bir съёмка qilib bering ichki sex ham, iltimos. Bo'lmasam sexdan davom ettiraveramiz. Xo'p, mana sexlarni ham ko'rsatishni boshlayveramiz. Mana materiallarimiz qora profil, mana azizlar, har doim ko'rsataman, nimaga erinmasdan. Qalin qora profilda mana. Ko'rsating, iltimos. Mana bu yoqqa keling. Bu mana. 2 bir 8 litr mana. Hammasi. O'sog'im, bir minutga. Mehr bilan ishlatadi, mayli, ishonmang. Mana katta ustamimiz mana Aka. Bir minut. Съёмка bo'lganda. Mana bo'limimiz mana hali bozorda ko'rsatdingiz-ku. Aha. Mana. Shu shabada kirgan bo'lyapti. Уже avval kuni o'lchab kelgandim, уже bityapti mana. 4 kunga oldim заказ ni. Ertaga o'rnatib yuboramiz inshaalloh. Xullas. Bugun boshladik mana. Qora profil, azizlar, ko'rib turibsizlar, mana chetlar швеллер, ulug' yo'q umuman. Qora hammasi profil bo'ladi. Bu yerda bitta oqi ham yo'q umuman. Mana Tojikistonga akalar. Agar ko'rib qolsalar yana ham yaxshi bo'ladi. Tashqariga ochiladi, azizlar. Mana chekkalari. Choklari ham форс qilib ulangan mana. Ko'rsating. Ilm Ali aka. Mana shu yerda boshlayman. Mana форс deydi. To'g'ri ulangandan форс qilib ulangan baquvvatda. Мощный chiqadi. Hatto mana Toshkentga qilyapmiz, bu ham форс mana. Mana. Toshkentlikdan форс qilib ulangan, ko'ryapsizlar? Сварка ni мощный qilib qo'yapti ekan. Xudo xohlasa mana грунтовка holati. Грунтовка bo'lgan jarayon. Ha, mana грунтовка. Mana грунтовка Farg'onaga, Quvaga. Aka Polshada ishlarkanlar, Polshadan turib internetda ko'rib Молодец. заказ qildilar, keyin meni kutib oldilar mana. Keyin ko'rib oling mana darvozangiz. But-butun bo'lgan. Uzoqdan turib заказ, Polshadan Ha. turib заказ qilgan. Polshadagi aka man ko'raveradi, xudo xohlasa. Mana do'stlar. Qo'shni davlatlarga nechi pul bo'lyapti o'tkazilish, aka? Masalan, Tojikistonga заказ olibsiz. Tojikistonga şeylar yuklab olib ketishdi so'zingda. Shu yerdan olib ketishadi. Ruxsat-ku, ha, ruxsat berildi-ku. Xudo Zo'r. xohlasa o'zlari olib ketishdi kelib. Biz chegaraga eltib beramiz, ag'ga olib ketishadi. Mana грунтовка hammasiga sepamiz. Azizlar, buni nimaga ko'rsatyapman? Atayin sizni chaqirdimki, грунтовка ko'rib olsin. Xalq yana ham ishonch hosil qilsin deb. Narigisi грунтовка bo'lmagan. Bunisi. Ikki qavat u yoq. Ichini стекловата to'ldirib, qora лист, azizlar. Unga ham грунтовка ga sepamizda. Hammaga, faqat лист likka emas. Mana bu Hammasi bo'ladi. Ha, mana Toshkent лист larga ham, oddiy o'zimiz O'zbekiston лист larga ham Mana. грунтовка bo'ladi. Bu tozalash jarayon. Tozalayapti. Dorisini sepadi, грунтовка qiladi. Mana грунтовка. Mana грунтовка ko'rasizlar. Aka, mana sizlar guvoh bo'ling. Mana грунтовка. Bu nima ko'rsatyapman, erinmas. Краска o'tibdi-ku. O'tish sababi shundan emas. Грунтовка qilsa ochmaydi. Otmaydi. Tishlaydi-da, temirga bunday tishlatib qo'yadi. Akalar, mashinani ham грунтовка qiladi-yu. Mana Tojikistonga. Лезгинка larni yopishtirib, поддос qiladi. Xudo xohlasa mana shu ertaga ko'rgani kelishadi bular ham. Zo'r mana. Tojikistondan to'rtta aka ukaga. Internetda ko'rishibdi, o'zlari заказ kelib, shu kelib заказ berib ketishdi sexdan. Lokatsiyasi bor, tashlab beraman. Xudo Mana bu ham mana qayerlarga ko'rishgan aka, iltimos. Mana. Стекловата to'ldiramiz ichiga. Mana buni ko'rsating, aka. Kattaligini ko'ryapsiz yonini. O'ta baquvvat bo'lgan, форс qilib ulangan mana chokini ham ko'rsating, сварка sini. Ichiga turgan ham yonidagi ham. Bu yoqda ham yigitlar bor mana. Yaxshi oldinglar, katta misollar. Xo'p, mana как раз mana стекловата to'lgan jarayon Ardavli. Tasvirchi aka bunday olib berasiz. Mana. Ichini to'ldirib, azizlar, shunaqa solamiz mana orqasidan. Yangi стекловата. Tovush bermaydi mana. Ha, Zo'r, ha. Ovoz bermaydi. Sumkada birinchisiga пух, ikkinchisiga стекловата. Kiritmaydi. Mana qarang, gold цвет. Tillo rang bo'lyapti. Tillo rang, ha. Keyin yoqtiradi buni. Mana поддос qilib sepishini qo'ysa, 20 mashinasi qo'ysa aka. Gap yo'q. Bu Toshkentga ketadi, Ma'murjon. Toshkentmi? Bugun, ha, bugun mana 10 ta darvozamiz Toshkentga ketadi. Mana qilib упаковка qilib jo'natamizda. Упаковка holatida mana do'stlar. Mana краска sepish jarayonlarini ko'rsatib qo'yyapmiz. Hammasi Gold yangi. bo'ladi. Ustidan bitta lak solsangiz, yalt yalt qilib o'ynaydi. Juda ham zo'r. Mana bular akalar mana. Orqasi ham hatto devuk ko'ryapsizlar, chiroyli, Ma'murjon. Ko'rsatib ukam, iltimos. Yo, sig'maydi, chetdan ko'rsataylik. Mana. Judayam zo'r. Mana buni qarang, chiroyli chiqqanda. Akajonlar, e'tibor bilan qaraysizlar. Mana bu краска qilamiz, yopamiz, issiqda pechkani yoqib, chiroyli qilib beramiz, quritib. Sovuqda qurimaydiyu. Issiq qilib, Ha. Парный qilib qo'ygansiz ekanda. Парный daki, ha, issiq qilib qo'yiladi, Quritishga. Quriydi. U qurimaydi undan. Kunidan qiyinroq qurib. Ha. Yozda bo'ladi. Sharoit qo'yingizda, akalar. Mana Xudo Jamoliddin xohlasa- aka, siz bilan 5-6 yildan beri ishlaymiz, xudo xohlasa. Birorta muammo bo'lmadi, xudo Muammo xohlasa. Birorta bloger muammo qildinglar. Halollikda. Qilmaymiz ham, xudo xohlasa. Bemalol Mana bunaqa заказ ustalarim bor, qilib xudo xohlasa, xijolat qilib qo'ymayman. Mana краска ni chiroyli qilib beradi. Hozir darvoza yasash jarayoni bo'lyapti, o'shan shovqin bo'lyapti, uni hisobga olib qo'yasizlar. Bemalol. Ozgina. Endi mana ko'rsatdi, aka. Mana. 8 ga 12 kattalik ko'ryapsizmi? Oho. Mana ikkilik, 1.8 bu ham. Mana usta bola qilishgan ham, mana teryapti, yopyapti, ko'ryapsizlar, ikkinchi qavatini. Zo'r. Съёмка qilib, chiroyli qilib beramiz. Xudo xohlasa. Alo deyish qoldi faqat, ukamga mana bundan bitta tirsilatib qo'yasizlar, iltimos. Keladigan локация larni tashlab beramiz, ekran past nomerimiz bo'ladi. Локация bor sexga. Kanalimizdan chiqqanlarga ozma-oz o'tib beriladi. Yana ham Bemalol, bonus. Xayri bor, aka. Alo deyishsa bo'ldi. Xudo Alloh xohlasa. boshlagan ishni xayrli qilsin, Alloh. Rahmat ma'lumotlar Sog' uchun. bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, qo'limizga kelgancha ma'lumotlar berish harakat qildik. Bemalol заказ qilishlari ham mumkin. Xudo xohlasa, tez fursatda tayyorlab beradi. O'zlari birinchi qo'l, aytganimizdek. Bittadan laykni bosib qo'yaverasizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.